Otasini sevgan kelin. Serial ahvolimiz. Yangilik ko'raylik. Dunyo universitetida davom ettirib, yurtimizga nafi tegadigan inson bo'lib yetishgan. A siz o'g'lingiz nima qilyapti? Nima qilyapti sizni o'g'lingiz? Bizni o'g'il faqat yeydi, ichadi, yotadi. Kamiga nosimni ham o'g'irlab chekadi. Yo, dada, nosni mushukka chektiruvdi. Yaqindagina импортный бомж nomi bilan tanilgan shaxs o'zining shaxsiy brendiga asos solib biznesmen bo'lib ketdi. Sizni o'g'lingiz shunchalik bo'lolmaydimi? Qodir aka, именно sizni o'g'lingiz shunchalik bo'lolmaydimi? Eshitding? Qodir aka deb manga gapiryapti. Shu sani o'rningga mana shu бомж o'g'lim bo'lsa bo'lar. YouTube tarmog'ida Nastya ismli 5 yoshli qizcha o'zining videolari orqasidan millionlab dollar pul topib oilasini boqmoqda. Sizni o'g'lingiz martda 26 ga kiradi. Qodir aka, nima qilib qo'ydi sizni o'g'lingiz? Nima? Tug'ilgan kuninggacha bilar. Sharmandaga o'ldirdilar. San o'tgan kun nima ichib ko'rding? 9 yil oldinmi?